Xo'sh, bu dunyo sizdan nimani kutmoqda? Bugungi testimiz orqali aynan shuni bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Salom do'stim, bilmas bilar YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Demak, boshladik. Dunyo sizdan nimani kutmoqda? Rasmlarga qarang. To'rt qushlardan birini tanlang. Agar siz birinchi to'rt qushni tanlagan bo'lsangiz, jiddiy va mashaqqatli ish vaqti keldi. Yaqinda sizda jiddiy biznes, yangi ish, mas'uliyatli topshiriqlar bo'ladi. Bularning barchasi sizga eng ko'p kuch, vaqt, konsentratsiyani talab qiladi. Ammo juda yaxshi mukofotlanasiz. Sizning mehnatlaringiz, sabr-toqatingiz, mas'uliyatingiz hayotingizni yaxshiroq qiladi. Agar siz ikkinchi to'tiqushni tanlagan bo'lsangiz, shubhasiz, sevgi va baxt, quvonch vaqti keldi. Siz ajoyib yorqin va mehribon insonsiz. Siz odamlarga va dunyoga juda ochiqsiz. Shuning uchun sizni xafa qilish va sizdan xafa bo'lish juda qiyin. Yomon odamlardan va qattiq haqiqatdan yopilmang. Yuqoridagi maqsad orqali siz hayotingizga nur hamda yaxshilikni olib kirasiz. Agar siz 3-chi to'tiqushni tanlagan bo'lsangiz, o'z-o'zini ifoda qilish vaqti keldi. Siz hayratlanarli darajada ijobiy va ijodiy hamda hissiy shaxssiz. Lekin sizning ishingiz, hayotingiz va kundalik tashvishingiz xiyonat sizning haqiqiy maqsadlaringizni amalga oshirishga imkon bermaydi. Siz yaratuvchi ajoyib go'zalliklarni ko'ra olasiz. Bu qobiliyatlaringizni butun dunyoga ko'rsatish vaqti keldi degani. Agar siz 4-chi to'tiqushni tanlagan bo'lsangiz, muhim va murakkab qarorlar qabul qilish vaqti keldi. Ishni kechiktirishni to'xtating. Bugun va hozir qaror qabul qilishni o'rganing. Sizni qasddan va o'z vaqtida qabul qilinmagan qarorlaringiz hayotingizni yomon tarafga o'zgartirishi mumkin. Xo'sh do'stlarim, siz qaysi rasmni tanlagan edingiz? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Video yoqqan bo'lsa bitta like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Kanalimizdagi boshqa videolarni ham tomosha qiling. Bu mutlaqo tekin.